Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Navbatdagi zakasimizni ham chiqarib olyapmiz. Ikkita 25lik katyolimiz, 25 kilovatli. Namanganga yetkazib beramiz. Zember brendi ostida, xudo xolasa. Motor 220 двойной редуктор shtikerlari bilan reversi bor. Ventilyatorimiz ham shtiker bor. Bitta o'ng, bitta chap bo'ldi. Xudo xolasa bugun yetkazib beramiz. Mana bunisi chap taraf ekan, bunisi o'ng taraf ekan, bunkeri. Bunkeri o'sha 150, 200, 250 gacha bir xil. Ya'ni 15, 20, 25 kilovatga bir xil bunker. 90 kilo atrofida ko'mir sig'diradi. Buni mana bu taraf ko'rsalar uzun katyolda yana. Chunki vertikaliga ham teplamenik bor bu tarafda orqasida. Gorizontaldan chiqadi-da, keyin vertikalga chiqib tushadi. Buni videolarni ham qo'yganmiz. Biz yig'ib jo'natmaymiz. Tushirib chiqarishga juda muammo bo'ladi, og'ir bo'lib ketadi. Shu holati 300 necha kilo ham, hozir aniq esimda yo'q, ro'yxati bor edi. Ko'p ko'rsatganmiz ro'yxatda ham. 300 necha kilo ham shu holatda. Katyolda o'zi 300 kiloga yaqin. Hozir garilkasi ham 52 kilo chiqdi. O'lchaganimizda hozir yangilar yana ham og'irroq bo'ladi. Nimaga? Uni turbamizni to'rlikdan qilyapmiz yangilarda. Bular 3-3.2 atrofida edi. Hozir yangilar to'r bo'lyapti endi. Juda baquvvat. Hozirgilar menimcha endi 55 kilolarga yaqinlashib qolsa kerak. Shu holatida. Bunker miya salonda hammasi chiroyli, xudo xolasa yetkazib beramiz. Ular ham sotuvga olishyapti. Shuning uchun upakovka qilib, o'rab chiroyli qildik. Ya'ni vitrinada tursa ham yaxshi holatda turadi. Katyolda olgan odamga oxirgi yetib borgan paytda ham chiroyli holatda boradi. Upakovkani bitta ochishadi, qo'yishsa yaxshi holatda, chiroyli holatda turadi. Telefon qilaverasizlar. Mana shu 25 kilovatligimiz $1350. Ko'proq olinsa narxini tushirib berishimiz mumkin. Donaga shunaqa 1350 qilib beramiz. Buning ichida vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul yetkazib beramiz.